Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Ajoyib bir reklama desam bo'ladi, foydali reklama. Musofir yurtda yurib, endi sezon tugadi, uyga avtobusda arzonining narxida qaytaman degan obunachilar qiziqqanlar uchun, xo'p, Moskva va Moskvaning barcha viloyatlaridan Qarshi Yerqo'rg'ongacha avtobus xizmati, promoy hech qanaqa persatka, pasreding yo'q o'rtada. Furqat akamizni o'ziga telefon qilasizlar. Xo'p, 29-oktyabr, 1-noyabr, 4-noyabr, 7-noyabr kunlari promoy reys bor. Joydan oladi akamiz, o'sha Qarshi shahri Yerqo'rg'ongacha tashab qo'yadilar. To'liq ma'lumotni video davomida ham ko'rasizlar. Akamiz tashigan video bor, shuni ko'ringlar, avtobusdagi holat, qanaqa sharoitlar bor hammasi. Xullas, kim qanaqa savollar bormi? Telefon qilsa, ekrandagi nomerlar Furqat akamiz. Sardorbek o'z kanalidan ko'rdim desangiz, chiroyli sketkalari, chiroyli narxlarda olib keladi, xudo xolasa. Hammaga omad. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan Qarshi Yerqo'rg'onga chiqib ketayotgan avtobusimiz, xudo xolasa, yo'lga chiqyapti. Pasatkalarimiz tugadi. Mana avtobusimizning tashqi holatlari, avtobus pasatka jarayonlari pasti tugab qoldi. Avtobusimizning ichki holatlari bilan sizni tanishtirib o'tamiz. Qarshi Yerqo'rg'onga Xudo xolasa mana Sardorbekdan chiqqan odamlarni barlar mana shu mashinaning ichida Qarshiga primoy Qarshigacha boramiz Yerqo'rg'ongacha mana Sardorbekning kanallaridan specialni video qilganmiz Sardorbek uchun. Mana avtobus ishi holatlari